Assalomu alaykum, inspektor Abdurahmonov. Marhamat qilib hujjatlar istagim qoring, svetofor qizil chiroqdan harakatlanib keldingiz. Uzr, shoshib chiqqan paytim dokumentlar uyga qolib ketibdi. Bir marta kechiring, bizda ham doktor xalq xizmatiga yurinmiz. Bizda ham boshliq bor-da, o'rtoq boshliq. Ya, endi siz ham xizmatimiz, biz ham xizmatchilik endi, nima to'g'ri tushunmaysiz. Hujjatingiz bo'lmasa, mashina jarima maydoniga kiradi. Xo'p, birodar tog'a. Siz shoshayotgan bo'lsangiz, ketavering. Men mashinangizni o'zim jarima maydoniga borib qo'yib, o'sha yerdan olasiz. Bo'ladimi? Assalomu alaykum, doktor. Assalomu alaykum. Ha, jiddiroq bo'ling, o'rta boshliqda mazalar yo'q. Nima bo'ldi? Qarang bundoq. Ism familiyani ayting. Ism familiyani nima qilasiz? Mazam bo'lmayapti mana. Ism familiya kerak-da, hujjatni rasmiylashtirish kerak-ya. Hamma joyim og'riyapti, doktor. Og'riq qoldiradigan bir ukol qo'ysangiz yaxshi bo'ladi. O'g'ri qoldiradigan ukol sumkada. Boring sumkada, keling. Sumka mashinada. Mashina qatdi. Jarima maydonchasida. Qanaqa klinikaga olib kelding? Bitta og'riq qoldiradigan ukol dorisi bo'lmasa. Bizani labli klinikamiz haqida nima deyapsiz? Bizlarda terapevt, kardiolog, reumatolog, yosh bolalar uchun pediatrlarimiz ham bor. Biz ham sizlarga o'xshab 24 yil ishlaymiz, kamatir. Bo'lmasam nimadir qiling, bizda ishimiz bor. Siz shoshilayotgan bo'lsangiz, ketavering bemalol. Ammo boshliqni o'zim joylashtiraman. Qachon chiqaman? Bizni boshliq qachon shtraflardan chiqadi? Keyin siz bu yerdan chiqasiz.